Instagramda savol tushdi fuqarolarimizdan. Akamiz yozyapti, 58 yoshda ekanlar. 1 yil oldin ayoli uydan ketib qolgan. 24-sentyabr kuni sudga bergan ajrim bo'yicha. 4-noyabr kuni oradan 35 kun, 1 oy o'tgandan keyin sud boshlanyapti. Sudda qatnashmagan ayoli, lekin sud bo'lgan va 3-fevral kunda kelasiz deb aytilgan. Ya'ni oradan 3 oy o'tgandan keyin qaytib kelasiz yana sudga deb sud tomonidan yangidan vaqt tayinlanyapti. Endi bu akamiz bu vaqt nimaga tayinlanganini bilmayapti. Men borishim shartmi, shuncha kun kutishim shartmi, boshqa variantlar yo'qmi deyilyapti. Buni agar sizga tushuntirib beradigan bo'lsam, demak sud o'sha sizlar 1 yildan beri birga yashamayotganliklaringni inobatga olib, yoshlaringni inobatga olib, o'sha asoslar ajrim uchun yetarli ekanligini inobatga olib 3 oylik muhlat beryapti. Bu 3-fevralda keladi degani sizga bu 3 oydan keyin, demak o'zi muhlat 3 oydan 6 oygacha beriladigan bo'lsa, eng kam muhlat sizga beryapti. 4-noyabrdan 3-fevralgacha hisobladigan bo'lsangiz 3 oy bo'lyapti. Demak o'sha aytilgan vaqtda, o'sha 3-fevral kuni soatini bilib turib, o'sha soatda o'sha sudyani oldiga o'sha sudga borishingiz kerak bo'ladi. Agar siz bormaydigan bo'lsangiz, ariza rad qilinadi. Oradan keyin 7 oydan keyin yana qaytadan berishga to'g'ri keladi, yana qaytadan muhlat qo'yiladi. Natijada siz 1 yildan ortiq vaqt yo'qotasiz. O'shaning uchun hozir sizni ishingiz to'g'ri ko'rib chiqilgan sud tomonidan va eng minimal 3 oylik muhlat berilgan. Javob shuki, 3-fevral kuni aniq soatini bilib o'sha sudga borishingiz kerak bo'ladi. Ayolingiz keladimi, kelmaydimi, sud o'zi ko'rib chiqib, nikohni bekor qilish haqida qaror e'lon qiladi. Agar sizlarda nizoli ishlar bo'lsa, huquqiy yordam kerak bo'lsa, bizga murojaat qiling, sizlarga yordam beramiz.